qiyomat qoyim bo'lganda bir gunohkor bandani Alloh olib chiqar ekan o'rtaga. Keling tasavvur qiling, shuni o'zimizni qo'yib ko'raylik. Qiyomat boshlandi. Payg'ambarimiz alayhisalom aytibdilar. O'sha bandani turgizib, boshqa bandalardan to'sib parda qilib qo'yar ekan. Boshqalar ko'rmas ekan. So'roq savol qilyapti Alloh taolo. Hali bandani qo'liga amal daftarini berar ekan. Buni ko'rchi, qo'limizga olsak, voh, gunohlar to'lib yotibdi. Haqiqatda ham azizlar, bu daftarimizga yozilyapti-da. Agar hozir hammamizni o'sha yozilgan daftarimizni kinoga aylantirib bola chaqamiz oldida qo'yib beraman desa, hech kimimiz unamaymiz. Yo'q. Ota-onani oldida qo'ymang, bolalarim oldida qo'ymang, odamlar oldida qo'ymang deymiz. Chunki o'zimiz va Alloh biladigan shu qadar gunohlarimiz borki, uni Alloh berkitib turibdi. Hammamiz bilamiz, shu narsalar hech kim bilmagan ham daftarda bor azizlar. Alloh o'sha daftarni qo'limizga berdi. Tasavvur qiling qiyomat. O'qiyapmiz. Qancha gunohlar turibdi, Alloh biladi endi. Hadisda gunohlar turini aytmayapti. Falon ish qiyomat qoyim bo'lganda bir gunohkor bandani Alloh olib chiqar ekan o'rtaga. Keling tasavvur qiling, shuni o'zimizni qo'yib ko'raylik. Qiyomat boshlandi. Payg'ambarimiz alayhisalom aytibdilar. O'sha bandani turgizib, boshqa bandalardan to'sib parda qilib qo'yar ekan. Boshqalar ko'rmas ekan. So'roq savol qilyapti Alloh taolo. Hali bandani qo'liga amal daftarini berar ekan. Buni ko'rchi, qo'limizga olsak, voh, gunohlar to'lib yotibdi. Haqiqatda ham azizlar, bu daftarimizga yozilyapti-da. Agar hozir hammamizni o'sha yozilgan daftarimizni kinoga aylantirib bola chaqamiz oldida qo'yib beraman desa, hech kimimiz unamaymiz. Yo'q. Ota-onani oldida qo'ymang, bolalarim oldida qo'ymang, odamlar oldida qo'ymang deymiz. Chunki o'zimiz va Alloh biladigan shu qadar gunohlarimiz borki, uni Alloh berkitib turibdi. Hammamiz bilamiz, shu narsalar hech kim bilmagan ham daftarda bor azizlar. Alloh o'sha daftarni qo'limizga berdi. Tasavvur qiling qiyomat. O'qiyapmiz. Qancha gunohlar turibdi, Alloh biladi endi. Hadisda gunohlar turini aytmayapti. Falon ish